Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Janubiy Koreyalik texnogigantning Samsung Display kompaniyasi yaqinda yangicha LTPO texnologiyasi asosida tayyorlangan display taqdim etgan. Samsung uni ilk bor o'zining Galaxy Note 20 Ultra tabletida qo'llamoqchi. IC Universe'nikli tarmoq informatori Samsung gadjetlari borasidagi to'g'ri chiquvchi prognozlari bilan mashhur ekanligini bilasiz. 19-iyun kuni Twitter tarmog'ida Galaxy Note 20 Ultra xususiyatlarini batafsil aytdi. Insiderning ma'lum qilishicha, bu gadjet hali rasman taqdim etilmagan Snapdragon 865 Plus protsessoriga asoslangan. Snapdragon 865 chipseti 284 GHz'lik takt chastotasida ishlaydigan bo'lsa, uning plusli versiyasida mazkur ko'rsatkich 3.1 GHz'ga yetadi. Bundan tashqari, Galaxy Note 20 Ultra kadr yangilanishi 120 GHz bo'lgan QHD display bilan jihozlanadi. Shuningdek, tabletning bosh kamerasida allaqanday eksklyuziv funksiya bo'ladi. S Pen imkoniyatlari ham kengaytiriladi. IC Universe keyingi tweetida Galaxy Note 20 Ultra modelining Galaxy Note 10 Plus tabletidan farqlarini e'lon qildi. Unga qaraganda, yangi qurilma ajdodidan 0.3 mm'ga yupqa korpusga ega. Shu bilan birga yangi tablet displeyining ramkalari ham o'tgan yilgisiga ko'ra kichraytirilgan. Ikki yonidagi romlari 0-100dan 29 mm'ga, yuqori va pastki hoshiyalari esa 0-10.4 mm'ga yupqaroq. Korpusning umumiy o'lchami ham diagonalga 1 mm'ga ixchamlashgan. Galaxy Note 20 turkumidagi tabletlarni Samsung joriy yilning 5-avgustida taqdim etishi kutilmoqda. Apple yaqinda Yevrosiyo iqtisodiy komissiyasida 9ta yangi iPhone va 1ta iMac'ni ro'yxatdan o'tkazgan. Bu 9tasi 12-chi avlod iPhone'larning turli versiyalaridir. Redbush Securities tahlilchisi Daniel Ives so'nggi investitsion hisobotida iPhone 12 turkumi haqida ayrim ma'lumotlarni taqdim etgan. Unga ko'ra, bu yilgi iPhone'larning boshlang'ich modeli 5G modemga ega bo'lmasdan faqat 4G standartigacha bo'lgan uyali aloqa tarmoqlarida ishlay oladi. Lekin ushbu smartfon ham eng kichik konfiguratsiyadagi 128 GB'lik ichki xotiraga ega, deydi tahlilchi. Quvonarli tomoni, garchi 2 barobar bag'ri keng bo'lsa-da, u o'tgan yilgi iPhone 11larning eng kichik 64 GB'lik kabi $699 baholanadi. 12-chi avlod iPhone'larning boshlang'ich versiyasi 6 xil sariq, oq, qizil, moviy, ko'k va och yashil ranglardagi polikarbonatdan ishlangan korpuslarda taklif etiladi. Eng ilg'or iPhone 12 Pro hamda iPhone 12 Pro Max smartfonlarining esa ekranda kadr yangilanish chastotasi 120 GHz'ga teng bo'ladi. Apple o'z standart strategiyasiga rioya eta olsa, iPhone 12 turkumining taqdimoti sentyabr oyida bo'lib o'tishi kerak. Lekin koronavirus pandemiyasi tufayli jarayonlar kechikib ketishi ehtimoli ham bor. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.